Ceylan? Kızım? Esma opanın yoniga kelgandim. U bir bemorga qaragani ketdi. Ceylan. Kızım meni kechir. İshon, seni Ahmetga munosib ko'rganimda yomon niyatim yo'q edi. Onang meni ko'rganda jahl qildi. Haq edi. U ham ona axir. Lekin men ham otaman. O'g'lim o'sha qizdan nari bo'lsin, o'zini sevgan qizi bilan yashashini istadim. Qo'yavering. Men hammasini unutdim. Siz ham o'ylab xafa bo'lmang. Rahmat. Sog' bo'l, sog' bo'l chiroyli qizim. İşteman. Ahmet Yüksel'in otası bilan bog'landim mı? Ha, menman. Ahmet Bey'in mashinasini topdik. Tepalikdan dengizga tushibdi. Mashinani chiqardik, lekin Ahmet Bey'ni topa olmadik. Hoziroq kelishingiz kerak. Ahmet? Oğlum? Ahmet? Ahmet? Salom qormang. Menga Rasim Bey kerak edilar. Rasim Bey nikohda, saldan keyin chiqadilar. Kutib turaman unda. Xo'p, xonim. Onur, bu yerde nima qilyapsan? Rasim Bey, bu xonim sizni kutyapti. O'tira olmadim Zeynep. Ahmet keladi deb o'ylayverib, o'zim shu yerga kelaverdim. Salom. Katta rahmat. Salom Rasim Bey, meni tanidingizmi? Ha, Alloh o'zi asrabdi. U telbi yigitdan oxir-oqibat kutildingiz. Ha. Haligi Rasmi Bey, men bu nikohni qanday bekor qilishim mumkin? Maslahatlashim kerak. Siz hech xavotir olmang. Men siz uchun ariza yozib tayyorladim ham. Qolaversa, tilda ha demaganingiz uchun rasman nikohli hisoblanmaysiz. Ammo baribir mayda-chuyda jarayonlar bor. Hujjat ishlari uyoq buyoq deganlar. Mayli, mayli. Biz nima kerak bo'lsa, hammasini hal qilamiz. Ahmet ham kelib imzo qo'yadi va bu ishga nuqta qo'yiladi. Minnatdormiz. Sizlardan kichkina qarzim bor edi. Umid qilamanki, tezroq yechim topiladi. Onur, Ahmet hech qayerda yo'q-ku. Qolaversa, maydonga chiqsa ham bu imzoni qo'ymaydi. Bilaman. Eshitaman, Mehmet. Yomon xabar bor, Onur. Nima bo'ldi? Ahmet mashinasini topishibdi. Dengizga tushib ketgan ekan. Ahmet u yerda yo'q. Qutqaruv guruhi voqea yerga ketishyapti. Gapir. Bo'pti, Mehmet, men ham boraman. Ahmetning mashinasini topishibdi. Dengizga tushib ketibdi. Men Mehmetning yoniga boryapman. Men ham sen bilan boraman. Bo'pti, tezroq chiqaylik unda. Ey xudoyim. Sen nega yemayapsan? Yegim kelmayapti. Birovni narsasiga ruxsatsiz tegib bo'lmaydi-ku. Onang aytdimi buni? Ha. Yolg'on gapiryapsan. Oying sizlarnikida yashamaydi. Boshqa yonimda o'tirma. Ustozga aytib beraman seni. Ko'rasan hali. Qani bor, ayt. O'g'il bolalar chaqimchi bo'lmaydi. Endi mendan ko'rasan. Bolalar. Bolalar, bas qiling. Bo'ldi, nima qilyapsizlar? Qani turing. Bo'ldi, mert. Ustoz avval o'zi boshladi. Mert bo'ldi qil. Avval u boshladi. Bo'ldi, jim. Men bilan yuringlar. Allohim, yordam ber. Bugun bir ish topsa edim, koshki. Voy, bular ishchi oldi deyishgandi. Kechirasiz. Kechirasiz, bir qarab yuborasizmi? Siz bilan ish yuzasidan uchrashgani kelgandim. Siz menga bo'ladi dedingiz, keyin boshqa birini oldi dedingiz. Ha? Sizni esladim. Mayli-ku, lekin e'lon hali ham turibdi. Haligi biz aslida
Birovni ishga olgan bo'lsangiz, e'lon nega turibdi? Biz aslida bittasini ishga olgandik. Birovni ishga olganingizga ishonmayman. Ishchi topgan bo'lsangiz, eshikda e'lon turmasdi. E'lonni olishni unutibmiz. Ishlatganingiz ham yaxshi bo'ldi. Ana, e'lonni olib qo'ydim. Endi e'lon yo'q. Chunki ishchi olgandik. Lekin men sizga izoh berishga majbur emasman, xonim afandi. Marhamat, ketishingiz mumkin. Marhamat. Lütfu. Seni ko'rdim. Bu yerda nima qilyapsan? Xo'sh, mayli. Nima qilyapsan? Sen meni poylab yuribsanmi? Yo'q, unday emas. Nima deganingiz bu? Sherifi oshxona uchun bir nimalar olishini aytgandi. Bu yerda sabzavot bozori bo'lar ekan. Hamma sabzavotlar bo'lar ekan. Izladim, izladim, ammo topa olmadim. Mazirni ham shu yerga yuborganda topa olmadim. Ey Alloh, qayerda ekan? Siz bilmaysizmi, sabzavot bozori qayerda? Yo'q, men bozorning qayerdaligini bilmayman, lekin shuni bilamanki, bu ishning orqasida Muzaffer turibdi. Meni ishimni Muzaffer buzdi, to'g'rimi? Orqasidan senga meni poylashingni buyurdi. Nega bunday qildi Lutfu? Ha? Nega meni ishimga to'siq bo'lyapti? Nega seni menga poyloqchi qildi? Bu borada ko'p narsani bilmayman. Aytganimdek, men sabzavot qidirib kelgandim mana shu yerga. Yaxshi. Yaxshi, unda ko'ramiz. Nefisa xonim, sizni qayerga tashlab qo'yishimni buyurasiz? Lutfi, meni hozir Muzaffarga olib bor. Muzaffar bey, kuzat dedi. Men esa to'g'ri uni oldiga olib boraman. Ado bo'laman-ku. Ado bo'ldim. Lutfu. Bo'la qol dedim, hoziroq. Mayli. Ketdik, ketdik. Azmi opa. Sherefe, nima qilib yuribsan? Qo'lingdagilar nima? Uylarni tozalaysanmi? Ha, uyni tozalay dedim. Men uyimni tozalaysanmi? Azmi opa. Nima Azmi opa? Yana opa emish. Kecha bir kun, bugun ikki kun darhol o'rnini egalladingmi? Men hech kimning o'rnini egallamadim. Hozir uyda boshqaruvchi yo'q-ku. Menga bir taklif keldi, xolos. Sen boshqaruvchilikni qayerdan bilasan, a? Sen katta qo'rg'onni boshqarguningcha burningni art, xo'pmi? Yaxshi emas, Azmi opa. Men ham bir necha yildan beri bu yerda ishlayman. Men nima o'rgangan bo'lsam ham, sizdan o'rgandim. Axir, umr bo'yi xizmatchilikda qolaman men, Azmi opa. Men ham karyeramni ko'tarishim kerak-ku. Karyering qursin seni. Ko'tarlarmish. Ha, o'sha ko'tarilgan joyingdan bir kuni yerga qarab tushsang nima bo'ladi, Ashrifi? Qona qosigandek bo'ladi. Sen-ku shu tuba jodugarga ishonib boshqaruvchi bo'lyapsan-u, lekin bir kuni Nefesi orqaga qaytganida nima qilasan? Orqaga qaytganidami? Ular ajrashishmadimi? Qanaqa ajrashishi? Muzaffer bey ajrashish davosini ochishni uyoqqa qo'y, buni xayoliga ham keltirmaydi. Bu erkak haliyam Nefesiga telbalarcha oshiq. Bugun erta yarashadilar. Ular yarashsa nima bo'ladi? Men avtomatik ravishda qo'rg'onga qaytaman. Xo'sh, orqaga qaytganimda, Sherifi, seningcha birinchi ishim nima bo'ladi ajabo? Azmi opa, o'zingiz ayting, men nima qilay endi? Mendan so'rayapsanmi? Bu mantiqqa to'g'ri kelmaydigan taklifni rad etasan. Keyin bu uyga boshqaruvchi bo'lishni xayolingga ham keltirmaysan. Aks holda ko'z yoshingga ham qaramayman. Seni xizmatchilar uyini o'rtasida ustun qilib qo'yaman, xo'p. Bo'ldi. Shundoq ham Tuba xonim meni majburladi. Qolaversa, Azmi opa, sizning uyingizda meni nima ishim bo'lishi mumkin? Hali Tuba degan jodugarni ham navbati keladi. Qo'yaver. Muzaffar bey havosini ko'tarish uchun uni bu yerga tutib turibdi.
O bechorani ham burni ko'tarilib qopti, lekin bir kun Muzaffari uni xayollarini o'rtasida shunday bir qoziq qoqadiki, o'zi bilmay qoladi. Tushundim. Siz shunday desangiz, nima ham qilardim? Ha, shunday. Endi bor, o'sha maymun nusxaga taklifni rad etishingni ayt. Yaxshi. Afarin. Qani endi bora qol. Bor. Yaxshimisan? Emil, men bilan qo'g'irchoqdagi o'yin o'ynaganingni bilganimdan keyin qanday yaxshi bo'lishi mumkin? Fazil, unday emas, ishon. Men onam nima desa shuni qildim. Nefiseni surishtirayotganini unga aytganimda vahimaga tushdi. Shengulni to'g'riladi. Senga qanday aytardim? Onam o'ldirardi meni. Agar menga ishonib aytganingda kech bo'lmasa, bir chorasini topardik. Muzaffar beyga tayyorgarliksiz yo'liqmasdim. U hozir meni aldagan deb bo'lyapti. Hozir ishon, hozir qattiq afsusdaman, lekin men ham jabr deydiman. Men nima qilsam ham onamni qistovi bilan qildim. Qara, endi na uyim bor, na ishim bor. Nima qilaman bu yog'iga, bilmayman. Bo'ldi, yig'lama. Hali o'lganim yo'q. Sen o'lmading. Lekin men bu dardda o'laman. Menga qara. Men sevgan ayolimni yashattiraman. Uyim bor, shukr. Ishim ham bir amallaymiz. Lekin menimcha biroz muddat ishlamaganimiz ma'qul. Uzun asal oyiga chiqamizmi? Asal oyi? Turmush quraylik Emil, nimani kutyapmiz? Men hayron qoldim. Bunaqa turmush qurish taklifi bo'ladimi? Bu so'zlar yuragimdan to'kilyapti. Men kelib, onangdan qo'lingni so'rayman. Keyin darrov turmush quramiz. Xo'sh. Sherife. Bu yerda nima qilyapsan? Xizmatchilar uyiga joylashmoqchi eding-ku. Nega bunday qarayapsan? Qo'y bularni, keyin joylashtirasan, bor, joylashib ol. Tubo xonim, men xizmatchilar uyiga borishni xohlamayman. Tushunmadim. Taklifingiz uchun minnatdorman, lekin men bu uyni boshqaruvchisi bo'la olmayman. Xizmatchilar uyi omadsiz uy. Men u yerdan qo'rqaman. Tabi tabi. Bu gap qayerdan chiqdi? Sen Azimi bilan gaplashdingmi? Bu yerga Azimi keldimi? Gapir. U jodgar senga nima dedi? Nega joylashmaydigan bo'lding? Qani gapirchi? Muzaffar bey ajrashishni xohlamayotgan ekan. Bugun erta Nefesi xonim qaytib kelar ekan. Azimi opa yana boshqaruvchi bo'lar ekan. Sen bunga ishondingmi? Tuba xonim, Muzaffar bey ajrashish so'zini og'ziga ham olmas ekan. O'zi sevar ekan uni. Qolaversa, Nefesi xonim ketganidan beri Muzaffar bey g'alati bo'lib qolgan. Yarashlar aniq-ku. Yarashmasa nima bo'lardi? Go'yo qornim katta bo'lmaganini Muzaffar bilmaydimi? Nima qilaman? Bir maza qilamizda. Qaytayotganda sekin asta isinamiz. Ishchilar chiqqandan keyin boshlanadi bizning go'zal vaqtimiz. Oshna, sen bular bilan yarashishimizga aniq ishonasanmi? Mazamizni qochirmasin. Sen xotirjam bo'l, menga ishon. Mayli, ko'ramiz. Hoy bolam, nima qilyapsan? Sizlar nima qilyapsiz, ha? Bu qilmishingiz yaxshimi? Sen bola maza qilishni qayerdan bilasan, ha? Qani, bolaki ishingni qil. Bo'lmasa bir ish qilamiz. Shu yerdagi idish tovoqlarni yuv, keyin onangni quchog'iga qarab yugur.